Jamol. Voy, kim bu? Men. Kiryapman. Bitta narsa topdim. Nima? Yur, o'rmonzorda aylanamiz. Ammo lekin bitta narsani aytib qo'yay. Agar ajina qishloq bor ekan bu yoqlarda. Rostdan? Rostdan. Ha, bo'ldi, qishloq shekilli. Hozir yaqinlashtirib ko'rsataman. Uning qishloqmikan? Ashay bo'lishi mumkin. Salom do'stlar, bugungi videoda men mana bu Shohrux Uzubi bilan video olaman va bu video o'tayam zo'r chiqadi degan umiddaman. Lekin biz ana bu arvoh qishloqqa borishni istamayapmiz, lekin borib qolishimiz ham mumkin. Yo'q. Sen urormay turgin. Yo'lda borib kelaylik. Xo'sh. Nima qilsam bo'ladi? Do'stim, yur ana qishloqqa. Uni katta daraxt chopib kelamiz. Hozir men bolta olaydi. Menga ham apchaq. O'zi meniki bitta bor. Ha, men yog'och. Pechenye yeb olaman 6 ta o'zimga. Ana u katta daraxtni chopib kelish kerak. Xo'sh, ana u qishloqqa borib qolma. Arvohni jini urib qolsa bo'ldi, pishding. Ana katta daraxtni chopib olsam men va shu daraxtga bitta narsa qilish kerak-da, xullas. Nima? O'ylash kerak. Menda stek bor. Menda pechenye bor. Xo'sh, bir stek. Tepaga chiqish kerak. Hattoki daraxtdan anaqa bosib ketibdi. Menimcha bu arvoh daraxt. Xo'sh. Ana bu daraxt qanaqa chiqar ekan? Yordam! Nima bo'lyapti? Yordamingga ishonadi deb o'ylaysanmi? Yo'q. Yo'q, faqat qullanma. Ana. U qishloqdan ham ancha uzoqlashib ketibdi-ana. Tezroq qishloqqa qaytishim kerak. Atiga bitta daraxt bilan qaytyapman, shunga ham shukr. Arvohni jini urib qolmasa bo'ldi. Endi o'lamanmikan deb turdim, o'lmadim. Xo'sh, endi uyimga boraman. Xo'sh, cho'chqa. Xo'sh, yitelarda nima qilyapti edi? Xo'sh, men uyimni oldiga borsam, Yordam, orqamdan jin kelyapti. Yordam! Faqat meni uyimga kelma. Yordam! Atiga bitta daraxtim bilan qaytib kelyapman sening yordamingni deb. Taq. Yurmasana. Nima? Nima u? Ana bu qishloqda jin ko'rdim. Menda virusda ham yo'q baytimda. Nimaga bitta virusdagi yasab olaman? Bo'ldi, men uyimga ketdim. Qo'rqib ketdim. Bitta spalik qanima dedanga? Mayli. Kerak emas. O'sha endi kirkani olib, toshga ulab kelaman 4 ta. Uyimni ichidan ko'rayman, qulab ketmas. Tik inalachi deganda uyimni tagidan gulus chiqibdi. Yo'q, hali yopish kerak ekan. Sencha har balo joyda paydo bo'lib qolaverasan ekanda, bor yo'qol. Menga chiqmasalar kerak. Menga esa tosh. Qoch.
Ana bo'ldi. Uyimga ketaman. Bor yo'qol. Nima qilganing endi shuni? Nima qilganing? Toshni ko'rib olamandagi. Tosh tushmadi. Hozir menga tosh tushmadi. Hech his yo'q. Mashina ko'rib olaman. O'rniga solib qo'yaman. Bo'ldi, men tushundim. Mana bunday qilib chiqamandagi. Mana. Xo'sh. Xo'sh, nima qilsam bo'ladi? Nima qilsam bo'ladi? Meni tortim ham bor. Tamam. Xo'sh. Xo'sh. Xo'sh, nima qilsam bo'ladi? Mollarimni sug'oraman. Jamol. Hozir bitta ishimni qilib olay. Kelyapman o'zim. Molimni sug'orib olay. Yur, ana qishloqqa boraylik. Meni sutim bor. Sutimdan ana qilib olay. Yur boraylik qishloqqa. Bo'pti. Ketdik. Sakil olaymi? Ova. Mana bor. Birstak. Ana ne deydi? Ketdik. Yomg'irda tumanda ko'rinmay qolyapti. Meni orqamdan yur. Xo'sh. Ana ish yetilib olyapti bayda. Nima qo'riqlab turibdi? Yosuv bor ekan. Borma, o'lasan. Yo'q, biz boramiz. Chunki bunga ishonamiz. Ya'ni men ana uyga boraman. Xo'sh, nima bor ekan u uyda? Nima to'r bosib ketibdi bu qishloqda? Voy. Xo'sh. Men mana uyda. Xo'sh. Xo'sh, ana mashinaga qo'yib qo'yay, agar arvoh paydo bo'lib qolsa. Yo'q bo'lib qoldi. Men boshqalar esa ishonmagandim. Voy, arvoh. Voy. Yo'q. Endi ne qoldi ya bo'ldi? Skeletlar nima? Voy. Yo'q. Nimadir qilyapti edi. Voy. O'tayam qo'rqinchli sut ichib olay. Ichmay turaveraman. Qaydan ovoz keldi shu paytda? Xo'sh. Tezroq qochish kerak. Qoch. Bu qishloqdan qoch, la'natlangan qishloqdan. Shohruh uzumini yo'qotib qo'ydimi? Uni ham chaqirib kelish kerak tezroq. Xo'sh, meniga sutini tashab ketaman. Ana. Kimdir nimadir? Mashinami deng, to'g'ri? Yur. Bu qishloqdan men o'lgidek cho'chib kelyapman-ku. Ketdik. Qanaqadir ovozlar eshitdim. Qaydan? Qani ketdik, yana tekshirib kelamiz. Qani? Endi bu safar uni yoqib kelamiz. Bu qishloqni portlatib
tashlash yaxshi. Bu qishloqni portlatib ketamiz. Uyga qo'shib portlatib ketamiz hozir. Baribir arvoh. Yordam! Yordam! Tezroq qoch. O'ydat. Tezroq qoch. Orqamdan qulayapti. Yo'q. Qayoqqa borish kerak edi? O'ydat. Hozir o'lib qolaman. Yo'q, tezroq uyimga borishim kerak. Bu yoqqa o'ta olmaydi u. Chunki bu yoq yoriq. Tezroq uyimga borishim kerak. Uylarga kira olmaydi. Voy zombilarim. Do'stlar, shu bilan video o'z nihoyasiga yetdi. Yanagi videolargacha ko'rishguncha, men bu yerlarda nima bo'lganini bilmayman. Yanagi videolargacha ko'rishguncha hozir meni o'ldiradi. Yo'q, o'ldirib qo'ydi. Yo'q. Do'stlar, shu bilan video o'z nihoyasiga yetdi. Yanagi videolargacha ko'rishguncha, agar video yoqqan bo'lsa obuna bo'ling va like bosing. Hayır.